Assalomu alaykum, Aminatul Murod kanalining obunachilari. Bugun sizlar bilan Aminatul Murod kanali. Bugungi videoni boshlashdan oldin har doimgidek videomizga like bosing va kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Va kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring do'stlar, juda ham. Do'stlar, mana bu kanalimiz a'zosi 300 dan oshdi do'stlar. Hammaga katta rahmat. Lekin kanalimiz a'zosi azosini 1000 ga yetirsak, xudo xohlasa, juda ham udar zo'r videolarni chiqarib berib o'taman. Do'stlar, bizning bu yoq tarafda kanal haqida bizning Telegram kanalimiz, Instagramimiz joylangan, kirib ko'rishingiz mumkin. Va biz endi bugungi mavzumiz biz Telegramda uson nomer olish haqida mavzu bo'ladi. Uson nomer olish, tekstni orqali uson nomer olishni sizlarga o'rgatib berib o'taman. Hozirdan gidek videomizga like bosing, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Mana do'stlar, bu yerda TextNow dastur yangilangan versiyasi, bu yangilangan versiyasi Telegram kanalimizda bo'ladi. Telegram kanalimiz video opisanasida bo'ladi yoki kommentariyada bo'lishi mumkin. TextNowga birinchi bo'lib kirib olamiz. Va kirganlaringizdan so'ng mana shunday bo'lim chiqadi va bu yerdan birinchi biz sign up tugmachasini bosamiz. Bosganimizdan so'ng bu yerdan sign up with email degan joy bor. Shuni bosamiz. Va hech birini bosib, bu yerdan xohlagan bir nimalarimizni yozib tashlaymiz. Masalan, gmail.com bu yerga ham xohlagan bir nimalarimizni yozib tashlab, oxiriga mana shuni qo'yamiz. Yo'q. Raqam qo'yaylik. Mana sign up deb bosamiz. Mana xohlagan yozuvlarni yozasizlar. Sign up deb yozib bu. Va bu yerdan chiqib ketdi do'stlar. Mana shunaqa bo'lishi mumkin. Qaytadan kirib olamiz. Mana shundan chiqib ketishlar ham mumkin. Oltita qismni juda ham ishlatish qiyin bo'ladi, lekin uson nomer olsa bo'ladi do'stlar. Omadlaringiz kelsa olasizlar. Va bu yerga xohlagan nomeringizni yozamiz. Albatta ishlashi ehtimoli juda ham katta. Va bu yerda setup, bu ilova ishlatgan ruxsat beramiz. Va don authentication va bu yerdan 508 ni tanlab yozib ko'ramiz. Chiqmadi. 306 yo'q. 640 ni yozib ko'ramiz. Mana chiqmadi. Do'stlar, hozir qaytadan kirib ko'ramiz. Video cho'zilib ketmasin. Aniq ishlash kerak. Mana shunaqa qilib ishlatasizlar. Aniq ishlaydi bu programma. U yangilangan versiya. Mana hozir internetimiz sal chalaroq bo'lyapti, lekin aniq ishlaydi do'stlar. Iltimos, bizning Telegram kanalimizga va YouTube kanalimizni 1000 dan oshirish kerak. Iltimos, bu videomizni oxirigacha tomosha qiling. O'tkazib yubormang. Nimaga ishlamayapti? Internetimiz sal chalaroq yoki qaytadan uzrli do'stlar, juda ham tekstni o'zi ishlatish juda ham qiyin bo'lyapti. Mana don't authentication'ni bosamiz va bu yerga 640 masalan. 640. Mana do'stlar, nomer chiqardi, xohlaganimizni tanlab olamiz. Masalan, buni tanlab ko'ramiz. Yoki buni. Mana shulardan xohlaganingizni tanlab ko'rasizlar. Mana continue ni bosamiz. Mana hozir please waiting, iltimos kuting deyapti. Hozir kutamiz. Mana hozir kutishimiz kerak. Nomer olsa bo'ladi do'stlar, olsa bo'ladi. Sabrli bo'lishimiz kerak. Mana hozir please waiting degani iltimos kuting deyapti. 10 sekund qoldi, keyin bermasmakan ko'ramiz. Hozir bo'lmasa qaytadan yozib, qaytadan boshqa nomer olamiz. Nomerlar ko'p do'stlar, olaverasiz. Va mana bu bermadi.
Dostlar mən şuna qılıb ola verəsizlər. Dostlar şu proqramı işləb durub da hazır da mən məni ki az işləm köpürək olun vardı. Şünge usan ömür mənə hazır da sizlər tekstun yengilən versiyasını topdum. Sizlər videoya like basın və kanalımızda abunə olun videomuzda çıxarganımız üçün. Dostlar, xayır salamat bulun. İltimas kanalımızda abunə olmayı unutmayın.